Assalomu alaykum. Bugun nomini o'zingizlar ko'rganingizdek ta'ziya videosidir. Aziz vatandoshlar, qora niyat, g'azab, yomonlik hislatlarda bir chekaga surib qo'yib, kelinglar biz ham ozgina bo'lsa ham oxiratimizni o'ylaylik. Siz ham ushbu insonga o'z ta'ziyangizni bildirmoqchi bo'lsangiz, kommentariy qismiga yozib qoldirishingiz mumkin. Va boshqa vatandoshlarimiz ham ko'rsin. Qo'l ochib haqlariga duo qilsin. Desangiz, bu videoga like yoki dislike bosib bildirishingiz mumkin. Vatandoshlar, doim so'raganimdek, agar xolasangiz albatta obuna tugmasi pastda obuna bo'lib, tezkor xabarlardan xabardor bo'lishingizni so'rayman. Demak, videoni boshlaymiz. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Hoshim Arslonov olamdan o'tdi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, dublyaj ustasi, taniqli aktyor Hoshim Arslonov 64 yoshida olamdan o'tdi. Bu ma'lumotni marhumning yaqinlari Maksimativ kanali muxbiriga tasdiqladi. Ma'lum bo'lishicha, aktyorning vafotiga saraton xastaligi sabab bo'lgan. Hoshim Arslonov 1956-yilda Namangan viloyatida tug'ilgan. 1977-yilda Toshkent teatr institutini tamomlagan. 1977-yildan to 2017-yilgacha O'zbekiston davlat drama teatrida faoliyat yuritgan. Hoshim Arslonov ko'plab kinolarda rol ijro etgan. Ulardan Marg'iyona 1996-yilda, Otamdan qolgan dalalar 1997-yil, Alpomish 2000-yil, Xo'ja Nasriddin o'yini boshlandi 2006-yil, Chavandoz 2007-yil, Qasos 2011-yil va shunga o'xshagan ko'plab filmlarda rol ijro etgan. Dublyajdagi ishlari tufayli mashhur bo'lgan. Italiyaning Ischia shahrida xalqaro kinofestivalda Ulug'bek Osmon tagida qurilgan karvon filmidagi roli uchun g'oliblikni qo'lga kiritgan va sovrindor bo'lgan. Uning kinodagi so'nggi ishi 2019-yilda suratga olingan 101-reys filmi bo'lgan. Azizlar, kelinglar biz ham o'z ta'ziyamizni bildiraylik. Va aytganimdek, kommentariy qismiga yozib qoldirishingiz mumkin. Yoki qo'lingizni duoga ochib, nomlariga duo qilib qo'yishingiz mumkin. Biz ham ketguvchimiz, biz ham mehmonmiz. Bugun hech bo'lmasa bu videoda qora niyatli insonlar o'zlarini ko'rsatmasligini iltimos qilib qolaman. Sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev va siz aynan Maksimativ kanaldasiz. Görüşünce hayır.